hozir musulmonlarning birligi shu qadar zaiflashib tarqoq bo'lib ketyaptiki arzimas narsalar bilan musulmonlar o'zlari bilan o'zlari ovora bo'lib qolyaptilar boshqalari esa musulmonlarning kitoblarini yoqmoqdalar musulmonlarning yerlarini tortib olmoqdalar butun boshli andalusiya sakkiz asr davomida hukm surgan andalusiya hozirgi ispaniya portugaliya mana shu tomonlarni jamlagan joy edi andalusiya imom qurtubiylar esitib chiqqan andalusiylar eii chiqqan mamlakat tag tugi bilan yo'q qilingan o'z davrida ana shunday boy berilgan edi deyapti ulamolar ya'ni andalusiyaga nasroniylar o'sha mahaldagi salibchilar shu qadar hujum qildiki kitoblarni yoqdi ulamolarni qatl qildi musulmonlarni surgun qildi binolarni yiqitib yer bilan yakson qildi va sakkiz asr hukm surgan andalusiya tarixdan izi o'chirildi bugun bu gapni keltirayotganligimiz sababi yana shu tarix takrorlanmoqda birodarlar demoqdamiz tarix takrorlanmoqda endi navbat falastinga xuddi shunday falastin u qirq nechinchi yildan beri yahudiylarga yer berilgandan beri butunlay tarixdan nomi o'chish arafasiga kelib qoldi butun dunyo musulmonlari o'zlari bilan o'zlari ovora o'zimizning <OR> ahvolimizni misol keltirib ko'raylik o'zbekistonimizning ahvoli yeah. o'zimiz o'zimiz nima ahvolga tushyapmiz masalan ahli ilmlar qadrlanmasdan ahli ilmlar xorlanyapti ahli ilm bilan savodsiz odam barobar bahs qilyapti savodsiz ilmi yo'qligini o'zi e'tirof qiladigan odam ahli ilmning xatosini topyapti va e buni musibat deb ko'rsatyapti qachonki ahli ilmga itoat qilinganda ergashilgandagina musulmonlar kuchli bo'lgan agar biz shu holda davom etsak tez yillarda birodarlar alloh saqlasin falastinning boshiga andalusiyaning kuni kelishi muqarrar bo'lib qoldi agar oldi olinmasa musulmonlar dunyoga mahbub bo'lib qolaversa falastin ham xuddi shunday yo'qolib ketadi falastinda masjidi aqso bor axir masjidi aqso yana qancha osoru atiqalari bor qubbati sahro bor masjidi umar bor va yana qancha sulaymon alayhissalom dovud alayhissalomlar qurgan masjidlar bor tasavvuf shayxlaridan shayx ahmad kittoniyning kecha baytul mahdisga qarata aytgan gaplarini ijtimoiy tarmoqda işte o'zim gapirgan ekanman eshitib qoldim esimga tushdi baytul maqdis hozir yo'llari biz uchun yopilgan buyuk bir masjid uchinchi muqaddas masjid ما حرام المسجد هذا، والمسجد الأخصى في كل ركعة، سوى 500 ركعة في المسجد في كل ركعة، الشيخ أحمد الكتاني حفظه الله يقول بيت المقدس ذنبك جميلة كيوسف ذنبك جميلة كيوسف وخانك العالم كإخوته ya'niivati yusuf ey aqso sening gunohing sen yusufga o'xshab go'zalsan yusufning akalari yusufga xiyonat qilganday senga butun olam xiyonat qilmoqda ha birodarlar filistinga irusalimga yoki baytul maqdisga biz quddus deymizku aslida al quddus allohning ismi u quddus deyiladi birodarlar quddus deyilmaydi quddus emas u shaharning nomi quds tashdidsiz bitta deb bilan aytiladi mana shu shaharga nisbatan aytilyapti sening aybing sen yusufga o'xshab go'zalsan hamda yusufning akalari yusufga xiyonat qilganday butun olam senga xiyonat qilmoqda ha birodarlar biz keraksiz narsalar bilan o'zaro bahs qilib tortishib asosiy muhim narsalar qolib ketayotgan bir mahalda macjid ahsoga xiyonat qilayotgan bo'lamiz biz o'zbekistonda musulmonlar bir bo'laylik birodarlar masjidi aqso o'z uz o'zidan kuchli bo'ladi butun dunyoning atrofidagi musulmonlar bir biriga ittifoq bo'lsin baytul mahdis o'z uz o'zidan kuchli bo'ladi xuddi harami sharif harami makki hamda harami madiniy yo'llari ochilganday masjidi ahsoni yo'llari yollar, yana hammamizga keng ochiladi inshaalloh karim shuning uchun birodarlar o'zimni ham sizlarni ham uhuvvatga birlikka chaqirib qolaman